KOSMOS TUNGI KULUBIDA MIJOZLARGA XIZMAT KORSATAYOTGANI HAQIDAGI XABARGA ASOSAN ISHCHI GURUH MANZILGA YETIB BORDI. ASOSIY ESHIKDAN KIRISHNING IMKONI BO'LMADI. AKSARIYAT YASHIRIN FAOLIYAT KORSATUVCHI TUNGI KULUBLAR SINGARI KOSMOSDA HAM XUFYONA ESHIKDAN MIJOZLAR QABUL QILINIB, KUZATIB QO'YILAYOTGANI ANIQLANDI. ISHCHI GURUH HAM USHBU YO'L ORQALI MAISHAT, O'YIN KULGU AVJIGA MINGAN ZALGA KIRIB BORDI. BOSHQA TUNGI KLUBLARDA BO'LGANI KABI KALYAN CHEKISH UCHUN SHAROIT YARATILGAN. ALOHIDA XONALARDA KAROKI MUXLISLARI YAQINLARI BILAN KO'NGILXUSHLIK QILMOQDA. ISHCHI GURUH KELGANIDAN XABAR TOPGAN UYATCHAN MIJOZLAR ESA O'zlarini TO'G'RI KELGAN JOYGA URIB YASHIRINISHGA URINDI. Karantin talablarini buzib, mijozlarni qabul qilayotgan klub mutasaddilari, xodimlari ham, belgilangan tartibga amal qilmasdan o'tirganlar ham, shaxsiga aniqlik kiritish, profilaktik suhbat o'tkazish, chora ko'rish uchun ichki ishlar bo'limiga olib ketildi.